Muhammad Yusufning Vatanim she'ri. Men dunyoni nima qildim? O'zing yorug' jahonim, o'zim xoqon, o'zim sulton, sen taxti Sulaymonim. Yolg'izim yagonam deyman, topingan koshonam deyman. O'zing mening ulug'lardan ulug'imsan, vatanim. Shodon kunim gul otgan sen, chechak otgan izimga, nolon kunim yupatgan sen, yuzing bosib yuzimga. Singlim deyman, onam deyman, hamdardning xonam deyman. Oftobdan ham o'zing mehri ilig'imsan, vatanim. Sen mashrabsan, xalqda tumor, baxti dorga osilgan Navoiysan, shoh yonida faxrni duo qilgan Yassaviysan, meniki deb ko'ringan da'vo qilgan, ming bir yog'i ochilmagan qo'rig'imsan, vatanim. Sen Xo'jandsan, dengizlarga darvozasin ochmagan, Temur Malik orqasidan Sirdaryoga sakragan Muqannasan, qorachig'i olovlarga sachragan, chiroqlarni ko'rgan cho'pon cho'lig'imsan, vatanim. Kim Qashqarni qildi makon, kim Enasoy tomonda, Jaloliddin Kurdistonda, Boburing Hindistonda. Bu qanday yuz qaroliq deb yotarlar zimistonda, tarqab ketgan 96 urug'imsan, vatanim. O'g'lim desang osmonlarga qirot bo'lib uchganman, Chambil yurtda Alpomishga navkar bo'lib tushganman. Padar qushdan pana qilib Ulug'begin quchgayman. G'ichir g'ichir tishimdagi so'lig'imsan, vatanim. O'tgan kuning o'tgan kundir, o'z boshingga yetgan kun, qodiringni bergan zamin, qodiringni sotgan kun. Qo'lim bog'lab, dilim bog'lab, yetaklashib ketgan kun, voh bolam deb aytolmagan dudug'imsan, vatanim. Yoningda qon yig'lagan bir shoiringga qarab qo'y. Gar Qo'qonga yo'ling tushsa, detdomlarni so'rab qo'y. Hech bo'lmasa Usmon hokim keltirmoqqa yarab qo'y. Olislarda qurib qolgan qudug'imsan, vatanim. Sen shoxlari osmonlarga tegib turgan chinorim. Ota desang o'g'lim deb bosh egib turgan chinorim. Qo'ynimdagi iftixorim, qo'ynimdagi tumorim, o'zing mening ulug'lardan ulug'imsan, vatanim.